Parhez qilasizmi? Yo'q, qanaqa parhez? Любой narsa yeyapman. Umuman parhez qilmaysiz. Yo'q. Dori ichmaysiz. Yo'q, dori ham to'xtatganman. Ukollaringizchi? Вообще qilmayman. Xush kelibsizlar hammalar. Farhod aka, yoshingiz necha dedi? Yoshim 55. Ko'rib tekshirsam agar 15 bo'libdi saxir. Nima qilishimni bilmadim. Doktorga bordim. Doktor menga bir setka dori yozib berdi. Dorilarni asta qaytarib bering deydi. Sizga aktimet yo'raman, o'shandan ichib yuring. Hayron qoldim. Shunaqa zo'rmi doring dedim. Ha, ishonmadim. Ha, yuboringlar dedi. Tekshirsam 2 oydan keyin 6 bo'libdi saxir. Esdan chiqdi, saxir esdan chiqdi xullas. Ha, zo'r ekan narsa. 15 dan 6 ga. 15 dan 6 ga tushirib berdi. 6 1, 6 2. Parhezsiz, Parhez yo'q, umuman yo'q. Tabletkasiz. Yo'q, tabletkam yo'q. Qanday bo'lsam o'shanday bo'ldimda o'zi normal netvoyga masalan chanqoq bosmaydi. Avval ilgari 10 yil oldin qanday edi? Hozir ham shunaqada. Xudoga shukr. Yoshligiga qaytibsiz-da. Qaytdik. Ko'z tegmasin. Bu reklama emas, значит, действительно zo'r narsa ekan. Rozimisiz axir mahsulotdan? Men rozim.